Yana ekskavatorni yoqib oldik. Bu ekskavatorni ishlash uchun betar richakni ko'tarishimiz kerak. Shuni ko'tarmayincha ishlamaydi. Hamma yerni ajratadi bu. Masalan, pastga tushib qolsa, endi ko'plarida kolesniklarda, balonli ekskavatorlarda endi bu richakni o'zi ko'tariladi, bu yerda bo'lgani uchun, чтобы tushib chiqish osonroq bo'lgani uchun. Gusenичныйlarda ko'tarmaydi, ko'psinda. Endi bulardan ko'tariladi, uni bor. Qo'shdik. Richakimizni qo'shganimizdan so'ng, bizaniki Levgon ekskavator, bunda hech qanday JCBlarniki deb qo'shadigan knopkamiz yo'q. Mana knopkamiz bor, bu migalki, bu yana svetimiz. Bu qaychi, menda qaychi yo'q. Ya'ni bistirasyom deyiladi, bistirasyomniki menda hozir yo'q. Bu podparnik dalniniki, bu tumanchi deymiz. Bizning kichkina mashinalarda, короче, jonli yonadigan svetlarniki. Bunimiz ayna serakasi bu safarda belgisi 2 положениялi ishlatadi. Traktorda boshqa knopka yo'q, bunda hech narsa. Xitoyskiy 3 yil chiqqan traktor. Bunda hammasida hamma narsamiz sensorda, ya'ni tosh oqqan bossakini qo'yan aynaladi. Qo'yan degani bu ikkinchi skors. Ikkinchi skors. Bu avtogaz. Avtogazimiz, misol uchun, richakni ishlatib qo'yganimizda baland oborotda pasaymaydi. Pastdan shu ichki oborotda qo'ysak, shunda turaveradi. 7da turibdi, yana ko'rsatib turibdi. E7. Avtogazni qo'shib qo'ysak, avtomatik pasayadi. Ya'ni 1-2 sekund soniyada ham pasayadi. Bu yerda 7 ko'rsatib turibdi, lekin pasayadi. Ya'ni deyib bersangiz, любой richakka ko'tardi yana gaz. Endi uni o'rgandik endi. Bu qo'sh bossakni qo'shmi, molotok ishlatishmi deydi. Hozir bizada qo'sh turibdi, qo'sh ishlatamiz. Bu yerda magnitofonimiz bor, radio. Xalosak bilan so'ylab olamiz, xalosak radio. Bu yerda keyin konditsionerimiz bor. Konditsionerimizni misol uchun qo'shamiz yana. Ko'taramiz, tushiramiz. Bu narsa shart emas. O muhimi bu yerda funksiya выравнивание площадки deydi. Kamroq siltatadigan narsa bor bu yerda, yana qo'shib qo'ysangiz. Bu yerda keyin bu muhim narsa parametrda jonli мощность narsa bor. Hozir ko'rsataman sizlarga.